Xormela, yaxshimisizlar, tuzumizlar. Havoni bombasi bo'lyapti, havoni, ha? Takoy, lehkenki kurtishkani kiyib olib, kayf qilib haydaydigan havo bor. Nashaqa joylarda sal gapirmoqchi bo'lgan gaplarimni esimdan chiqarib qo'yaman-da. Anaqa power banklar oldimda yurgandan keyin. Hey, desangiz jo'ra, unda tarmang axir. Tanasi aytaymi? Orqamda qanaqadir mashina kelyapti. Men bilan poyga o'ynamoqchi-da. O'ynamagan men bilan poyga, o'ynamaylar. Tushunmaydi-da. Mototsikl haydab ko'rmaganda, men ham o'ynamayman-da poyga. Prosta orqamdan yet olmoqchi bo'lib keldi. Rosa bosdi. Meni bostirib qo'ymayman u bosgandan keyin. To'g'ri? Men ketyapman, tinchgina o'zimni yo'limda. Orqamdan tiramoqchi edi. Gazni surardim. Ko'pdan beri gapirmaganga o'shanga gaplarim anaqa noaniq chiqyapti va buni biz to'g'rilashga, xatolarni oldini olishga harakat qilamiz. Voy, adabiy tilda, mana shu kitobiy tilda gapirsam, so'ylasam bormoqchi edim. So'ylasam, gapirsam borani boshqacha bo'lib ketaman-da bor. O'zim tanimay qolaman. Eski gaplarni esimga tushirib olaman. Men kitob o'qib olish kerak-da, o'zbek tilida kitob o'qib olsam. Ko'pchiligiga maslahatim, mana shu o'zbek tilida bitta kitob o'qib olsanglar, juda ham ko'p gaplar esingizga tushadi. Ya'ni rus tilida qo'shib aralashtirib gapiradigan gapinglar kitobida chiqadi. Kitobida chiqqan gaplar bular vobshe chiroyli eshitiladi. Yaxshi bir e'tibor bersanglar, mana shu 100% toza o'zbekcha gapiradigan odam bilan gaplashib ko'ringlar-da. Anu gapirayotgan gapini o'zi bema'ni gapni gapiryapti bunday olib qaraganda, lekin eshitib o'tirasiz-da. Mana shu kayf qilib o'zbekchasi nima bo'ladi kayf? Ish qilib kayf qilib eshitib o'tirasizlar-da. O'sha anu chiroyli esdan chiqib ketgan gaplarni gapirsa, mana shu odamlar bilan suhbatlashsanglar, mana shu eski gaplar esga tushaveradi. Unutilib ketayotgan gaplar esga tushaveradi. Shuning uchun kitob o'qinglar, shunaqa gap chiroyli gaplashadigan odamlar bilan suhbatlashinglar ham bilmayman hech men hozir hech narsa esimga tushmayapti. Meni hozir fikri xayolim yo'lda faqat. Artak Dada Xo'raga podpiska bo'lish esdan chiqmasin. Обязательно. O'ynab kul do'stim, davringni sur do'stim. Bu dunyoda g'animat, ko'ngilda har doim bo'lsin.